Hurmatli dinlovchilar, navbatda sizga havola qilinadigan hikoyamiz oldingilaridan tubdan farq qiladi. Bunda siz haqiqiy hayotda uchramaydigan xayolat mahsullari haqida emas, aynan men va yoki sizning kundalik hayotingizda uchrash ehtimoli yuqori bo'lgan bir dahshatli voqeaga guvoh bo'lasiz. Agar tayyor bo'lsangiz, barcha kerakli choralarni ko'rishingizni so'rab qolamiz. Qaytgancha YouTube'dagi audio kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni aslo unutmang. Kursdoshlarimiz bilan tog'ga chiqadigan bo'ldik. Uzoq kutilgan safar bo'lgani bois hamma bu kunni intiqlik bilan kutardi. 16 ta do'stlar yig'ilib tog'ga chiqdik. Hamma xursand. Eng shohimiz Azamat yo'lda ketguncha kuldirib ketdi. Toza havo tabiatning chiroyligi ko'zni qamashtirardi. Havoning tozaligi dimog'imizni achitib yubordi. 7 xonali hovuzlar bor dacha gaplashib 3 kunga qoladigan bo'ldik. Bolalar pishir kuydir qilishdi, qolganlar cho'mildi. Xullas, peshinga yaqin 5-6 ta o'rtoqlarim bilan tepalikka chiqib ketdik. Albatta rasmga tushish uchun kun botishni boshlagandi. Hammamiz har tarafga tarqaldik. Men telefonda sevgan insonimga tabiatning chiroyligini aytib, o'z quvonchimga uni ham sherik qildim. Vaqt o'tganini sezmabman. Yon atrofda o'rtoqlarim ko'rinmasdi. Endi nima bo'ldi deb ortga qaradim. Buni qarangki, men adashdim. Yo'lda qayoqqa bormay, yo'lni topa olmasdim. Uzoqlarda bir qara tut daraxtining orqasidan to'satdan eshak mingan yosh kattaroq amaki chiqib keldi. Xudoga shukr, shu insondan so'rab yo'lni topib olaman dedim o'zimga o'zim. Assalomu alaykum. Men adashib qoldim. Yo'l ko'rsatib yubora olmaysizmi? Ovozlari juda ham do'rillagan, ko'zlarini qorasi kengaygan, quloqlari shelpangroq, burni uzun ushbu odam meni seskantirib yubordi. Chunki men bu insonni oldin hech qayerda ko'rmagandim. Men ortimdan ergash, yo'lni topishingga yordam beraman, dedi u menga jilmaygan holda. Ortidan ergashdim, sal o'tmay toshga qoqildim. Jin ursin. Shu yetmay turgandi deb endi engashib turaman desam, turgan joyimda qotib qoldim. Menga yo'l boshlab ketayotgan odamni oyoqlari uzun, oyoq emas, tuyoqchalar edi. Ha, bu echkining tuyoqchalariga o'xshaydigan tuyoqlar edi. Ichimdan nimadir shu qilib o'tib ketdi. Sekin boshimni ko'tarib, o'rnimdan turmoqchi bo'ldim-u, negadir oyoqlarim menga bo'ysunmasdi. Nima bo'ldi senga? Deb so'ragan amakidan cho'chib tushdim. Hech narsa bo'lmadi. Lekin sen insonmassan, to'g'rimi? Sen oyoqlaringda oyoq emas, tuyoqlarni ko'rdim, deb o'zimda jur'at topib unga gapirdim. U menga qarab qahqah otib kuldi. Menda dumim ham bor. Mana qara, deb orqasidan uzun dumini chiqarib silkitdi. Va shunchalik baqirib kulardiki, natijada quloqlarim og'rib, oyoqimdan mador ketdi. Shundan so'ng kelima qaytarganlarimni eslay olaman. Boshqa hech narsa esimda emas. Ko'zimni ochdim. Tepamda qarindosh urug', ota-onam, barcha yig'ilishib o'tirardi. Ona, nima bo'ldi deganimni bilaman. Xudoga shukr deb onajonim yig'lab bag'irlariga bosdilar. Bolam o'zimga qaytdi. Qaytdi deb yig'lardilar. Men hech narsaga tushunmasdim aslo. O'rnimdan turib hammaga birma-bir nazar tashlab chiqdim. Xonamdagi oynaga ko'zim tushdi. Unda o'z aksimni ko'rib, kirah bo'lib qoldim. Men o'zimni ko'rib qo'rqib ketdim. Dahshatli edi. Ozib ketganman. Qo'llarim kesilgan, yara bo'lib ketgan. Aft angorim bir ahvol bo'lib ketibdi. Hech narsaga tushunmasdim.
Dadam esa bu kerakligimni payqadimi, bolam eshit dedi. Sen do'stlaringning yoniga yarim kechasi qaytgansan. Shutun. Ularning aytishicha ham uxlab yotganida do'sting Dilshodga kechasi pichoq bilan hamla qilgansan. Senga do'stlaringning kuchi yetmagan, zo'r g'ushlab bog'lashgan. Bizni chaqirishdi. Seni yoningga kirganimizda bir ahvol eding. Lablaringni tishlab qonatib tashlabsan va bundan juda ham rohatlanarding. Seni uyga olib kelganimizdan so'ng shaytonlashni boshlading, bola. Biz juda ham qo'rqdik. Sendan seni bog'lab qo'ygan arqonlarni ham tishlab g'ajib tashlarding. Bir kuni seni arqoningni yechdim. Nima qilsang qil dedim. Birontamizni o'ldirsang ham o'ldir dedim, ammo bu holatingga asos chidab tura olmasdim. Sen oshxonaga xuddi ilondek sudralib bording. Pichoqni olib yerkalaringga tiqding. Qo'llaringni kesib o'zingni o'zing qonlading. Keyin xushingdan ketding. Shundan so'ng 1-2 soatda o'zingga kelib xuddi avvalgidek bo'lding. Yana bir hafta o'tib shu ishingni takrorlading. Bu vaqtda o'zingga bizni yaqinlashmasligimizni takror va takror aytarding. Bir kuni bog'ga kirib yong'oq daraxtiga ilondek sudralib chiqding. Tiling ilonlarnikidek osilib kindigingacha tushdi. Men qotib qoldim. Ilondek pissillarding. Yana o'zingni qonlashni boshlading va yana xushingdan ketding. Bir kuchli domlani uyga olib keldik. Seni xonangga olib kirib ketdi. 2 soatlarda chiqdi va seni ichingga 300 yoshli ilonchin kirib qolganini, buni chiqarishga kuchi yetmasligini, jin bilan gaplashganda buni oxiri o'lim bilan tugashini aytdi. Biz qayg'uga botdik, bolam. Seni eng kuchli domlaning uyiga olib keldik. Seni 40 kunlik chillada o'qishini aytib, buning uchun qora molni qurbonlik qilishimizni aytdi. 27-chi kun uyimizga kechasi eshak mingan qaro odam kirib keldi va seni so'radi. Biz u odamni avval ko'rmagandik. Ko'zlarining qorachig'i katta-katta, burunlari uzun, ovozlari do'rillagan kishi edi. Menga 2 kun avval domla aytgan edi. Kechasi siz tanimaydigan bironta shubhali shaxs o'g'lingizni so'rab kelsa, meni zudlik bilan chaqiring. Bu o'g'lingizning ichidagi jinning sherigi bo'ladi. Jinlar sherigini yolg'izlatmaydilar. Ular bir-birini bir oy yoki kamroq muddat ichida izlashadi, degan edi. Menimcha shu jin odam qiyofasida kelgan deb o'ylab, zudlik bilan sen saqlanayotgan chillaxonaga kirib, domlani xabardor qildim. 10 daqiqalarda domla chiqdi va menga narroq turib kalima qaytarib turishimni aytdi. Eshak minib kelgan odamga qarab sura o'qishni boshladi. O'g'lim, umrimda bunday dahshatli voqeani birinchi marotaba ko'rishim edi. Ishonasanmi? Haligi kelgan odamning oyoqlari tuyoqqa o'xshar ekan. Birin-ketin oyoqlari yondi. U dodlab, "To'xta, o'qma, bas qil" deb qandaydir og'ir ismni aytib yordamga chaqirardi. Bu kirardi. Biz joyimizda qotib qoldik. U aslida haqiqatdan ham jin ekan. Domlani aytganlar rost keldi. Seni ichinga kirib olgan jinning ikkinchi sherigi ekan. Jin osmonga olovdek uchib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Domla bizga qarab baxtingizga shu yerda edim. O'g'lingiz bu jin bilan ko'rishganida 2 kun ichida qip-qizil jinni bo'lib qolardi deb xursinib qo'ydilar. Mana o'g'lim, Allohga shukr. Bugun 41-chi kun. Sen chindan xalos bo'lding. Bolam, seni bizga Xudoyim qaytarib berdi. Doim tahoratda yur, kechasi kimsasiz joyda yolg'iz yurma, deya dadam menga o'g'it berdilar. Shu dahshatli voqea yuz berganidan keyin domla aytgan va albatta dadam aytgan ishlarni odat qildim va bunday hodisalar mening hayotimda boshqa uchramadi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.